To'xtalaring. Viski olishga oldik. Ichganiga ko'tara olasanlarmi ish qilib? Не, ну, конечно, ko'taramiz. Yana ishchi olib antigi qizlarga gap otib yurmalaring. Men ham gap otmayman, chunki xotinim bor. И на танцполе врывалась телом, манила меня. Я поглощаю текилу сегодня. Ishollaring, hammangni bitta-bitta baxtli qilaman boru. Man bola ham sanlar uchun kelgandek, to'g'rimi? Bizta shiyman hozir. Buzib, buzib. Шучу порой я свой на этом празднике душ. Ne klubdagi qizlarga gapiryapsan? Nima bo'ladi? Хорошо. Дай мне слово, ведь я тамада. Shu narsalar kerakmida shu bolaga? Haqiqatdan ham. Va ichgandan keyin аккуратный yurish kerak. Urush janjal, qizlarni nima keragi bor, to'g'rimi? Mana men misol uchun ichaman, вообще спокойно yuraman. Тамада, тамада. Ey og'aynim, qani нахуй? O sen buqacho'man, qoraqamishli bolasiman. Yur, birga burishamiz. Kayfda o'ylayapsanmi? Pichog'im qani? Man yur, tiqib tashlayman, yur, odam emasan, yur. Shunga ham kerakmida shu narsalar? San ham ichganingdan keyin ishkalga aralashib yurmagin. Undan ko'ra танцпол ga tushib mazza qilib o'yna. Nima deganing bu? Menga qara. Erkak kishini o'ynagan kuni o'lgan kuni hisoblanadi. Eshitdingmi? Copia, copia, copia aí da gente. Copia, copia, mas estamos sempre à frente. Então vai, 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 vai. Salla bilan ikkinchi kayf qilmayman. Bittani ham ko'tara olmas ekan salla. Voy voy voy. A casa caiu.